O'rnatik to'mtoq archani, Dalamizga o'rnatik igna barchani. Qorbobodan o'rganib bezating uni. Do'stlar, keling ko'rgani Yangi yil kuni. Bog'chamizga o'rnatik. Yo'q. Yo'q, qor yog'ar, qor yog'ar endi. Bog'chamizga o'rnatik to'mtoq archani, Dalamizga o'rnatik igna barchani. Qorbobodan o'rganib bezating uni. Do'stlar, keling ko'rgani Yangi yil kuni. Ko'kchalarmi? Yo'q, ko'kchadagi bolalar, atrofida bolalar, aytar ashula. Atrofida bolalar. Qo'ying, man to'g'ri tur. To'g'ri hayvon. Opa, Davom etamiz, boshqalarni ham. Chiroyli. Bu yoqilsa igna bor, tog'lar oppoq, yer oppoq, shahnozalar arg'unchoq, qa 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 etadi, ko'ngilni shoh etadi. Ochaningni eg'iga yana uchmoq qanday so'z. Ha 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 ha, oppoq qor, ye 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 ye, yog'ar qor. Ha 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 ha, oppoq qor, mana ko'siz yog'ar qor. Orada qo'shib qo'shib turasiz. Yana boshqasini aytsam, Qor yog'ar, qor yog'ar, zo'r edi-chi. Qor yog'ar faqa faqa. Ha, ha. Bilmaysan? Yo'q, bu ne? Qanday? Qancha berding bugun? Guppa. Yo'q. Yo'q, hoppani. Hoppa, hoppa, hoppa. Qadavag'im, qadavag'im oppoq, petanasi yappoq, hammasi bizda, ko'proq bering o'yinchoq. Mana. Davom, davom. Yana boshqasini ham, boshqasini aytamiz. Yo'q. Ikkalasin beraman. Ha? Yo'q. Mana yarimta pechenye beraman. Qara, hozir xizmatchilarni Men boshqa narsa bilmaganimni. Sladkий qilsang, pechenye beradi. Qor yog'ar, qor yog'ar. Qor yog'ar, qor yog'ar. Xonam gul ochgan, bahorga o'xshab, Yangi yil archasi bezatib ko'rgan, shoxlar to'lana chiroylik bilan. Dalamizga olib boshlaymiz o'yin. Qo'shilib keyin. Ikkinchi aytaman. Sabab bo'lib to'shagani qish to'qizarman boqbariga telbar oqlamas yozilganday yaltirar. Mahalla ko'y ko'chada chuvirlashib qor kurar, esib sovuqg'iri tezroq yerdan buyurar. Bir parasi ko'zini avtobuslar o'tadi, qahridan qiz hovlini motor kabi yetadi. Qorga devona o'char, berishdi uchiqlab yog'masin ilgari. Tomlar kuydi, oqsalpoq hovlilarda senchapa osmon elakmasida Odiylarga past berib, bunday bog' o'rog'ini o'ra kumush chashibga olganning hayoli. Молодец. Bo'ldimi? Ura. Maktabingda ham shunaqa bo'ldi, bilasanmi? Maktabingda ham to'xtab qolding. Onam.